G'iybat to'g'risida gap boshlashimizdan oldin insonni juda ham xafa qiladigan narsa, inson buni eslasa, bu to'g'risida fikr qilsa juda ham insonni hazin qiladigan narsa musulmon jamiyatida, musulmonlar jamiyati g'iybatni juda ham ko'pligi. Masjidlarda imomlar ba'zi bir ma'rakalarda, majlislarda, darslarda ustozlar ko'p gapirishadi g'iybatni zarari to'g'risida. G'iybat qilishlik xuddiki o'lim tigini yegandek gunoh va jirkanch ekanligi to'g'risida ko'p gapiriladi. Lekin shunga qaramasdan musulmonlarning orasida g'iybat tamomila yo'q bo'lib ketmasligi bir tarafta tursin, balki juda ham avjiga chiqib ketgan. Buni sabablari nimada bo'lishi mumkin? O'zi aslida g'iybatni oladigan bo'lsak, g'iybat so'zi arabcha g'ayb aslidan olingan. Ya'ni bir formula qilib aytadigan bo'lsak, arablar aytishadiki, zikrul aybi bi zahril g'ayb. Ya'ni ayb bilan g'ayb so'zini eslab qolsangiz, g'iybatni nima ekanligini tushunasiz. Ya'ni bir kishini aybini g'aybda, ya'ni u sizni oldingizda bo'lmagan holatda. U g'ayb, ya'ni sizni oldingizda emas, ya'ni uzoqda, sizni oldingizda yo'q bu odam. Ya'ni bir insonni aybini g'aybda, ya'ni u odam bo'lmagan vaqtda zikr qilishlik. Til bilan yoki ishora bilan yo bo'lmasa taqlid bilan. Ya'ni bir musulmonning aybini yo tilingizda aytib berasiz, falonchi shunaqa insona deysiz, yo bo'lmasa ishora qilasiz. Ya'ni to'g'ridan-to'g'ri aytmaysiz tiliz bilan, lekin ishora qilasiz. Yoki bo'lmasa uni taqlid qilib o'xshatib berasiz bir aybini. Mana shu g'iybat bo'ladi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kun sahobalardan so'radilar. G'iybat nima, bilasizlarmi? Shunda ular Alloh va Rasuli biladi, biluvchiroq dedilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Zikruka akhaka bima yakrah." O'z birodaringni u eshitsa yoqtirmaydigan bir gaplar bilan zikr qilishing, eslashing. Shunda sahobalar so'radilarki, "Agar biz aytgan narsa o'sha ayb haqiqatdan u birodarda bo'lsa-chi? Agar haqiqatdan bo'lsa, bu g'iybat qilding, qilgan bo'lasizlar. Ya'ni bu g'iybat bo'ladi. Agar bo'lmagan aybini, ya'ni yo'q aybini, o'zi ayb emas, bu narsa yo'q, buni zikr qilinsa unda bo'hton qilgan bo'lasizlar dedilar. Boshqa bir hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Ey tili bilan iymon keltirib, qalblariga iymon kirmagan kishilar, musulmonlarni g'iybat qilmanglar va ularning ayblarini izlamanglar." Kimda kim musulmonlarni aybini izlab yursa, ochib ularni sharmanda qilishlikka harakat qilsa, albatta Alloh taolo u kishini aybini izlaydi va kimniki Alloh aybini izlasa, aybini ochsa, Alloh taolo uni o'zini uyida bo'lsa ham sharmanda qilib qo'yadi. Bu hadisda juda ham qo'rqinchli kalima shuki, g'iybat qiluvchilarni, musulmonlarni g'iybat qiluvchilarni Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam, "Ey tili bilan iymon keltirib, qalblariga iymon kirmagan kishilar" dedilar. Ya'ni insonning qalbiga agar iymon kirmasa, faqat tili bilan gapirsa, u musulmon bo'lmay qolishi mumkin. Ya'ni juda ham xatarli holat. Hammamizga ma'lumki, dinda, ya'ni biz musulmonlarda bir kishining obro'si uning qoni bilan barobar, joni bilan barobar. Ya'ni bir insonni obro'sini to'kishlik, uni beobro' qilishlik, uni qonini to'kish bilan bir xil darajada gunoh hisoblanadi. Chunki bir insonni, bir musulmonning qoni boshqa bir musulmonga harom bo'lgani kabi, uning obro' e'tibori ham harom. G'iybatning asosiy zarari ana shu insonni, boshqa bir musulmonni obro'sini to'kishlik, uni beobro' qilishlik. Demak, boya aytganimizdek, g'iybatning mohiyati shu, ya'ni bir insonni uning yo'qligida, o'zini himoya qila olmaydigan holatida, o'zini himoya qilishdan ojiz bo'lgan holatida bir insonni aybini zikr qilishlik, gapirishlik, bu nima bo'ladi? G'iybat bo'ladi. Ma'lum bir shaxsni aybini, masalan bir odam chuchuk tildi. Tili chuchuk, ya'ni ba'zi bir harflarni chiqara olmaydi.
Yani insanlarını kuldurishlik uchun uni taqlid qilishligi, uni aybini taqlid qilib insonlarni kuldurishligi bu ham g'ibatga kiradi. Yoki insonni bir xilqatidagi aybi bo'lsa, kamchiligi bo'lsa, uni ham zikr qilishlik. Masalan, Oysha onamiz radhiyallohu anha bir kun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga Sofiya onamiz haqida shunday dedilarki, ya'ni Sofiyani qisqa bo'lishligi, ya'ni Sofiyani pakanaligini o'zi uni aybiga yetadi degan ma'noda bir gap gapirdilar. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Ey Oysha, siz hozir bir so'z gapirdingizki, agar uni shu so'zni dengizga tashlansa, dengizlarni buzib yuboradigan so'zni aytdingiz" dedilar. Ya'ni dengizni fasod qilib, buzib, aynitib yo'q qilib yuboradigan so'zni gapirdingiz dedilar. Bo'lmasa dunyodagi eng katta xilqat deylikmi, ya'ni ummon, okeanlar, dengizlar, cheksiz suvlar, milliardlagan litr tonna suvlar bor. Ya'ni ana shu narsani fasodini, ya'ni yomonligini, zararini qanchalik katta ekanligini. Chunki har bitta inson Allohning makhluqi. Alloh taolo uni yaratgan. Kimda kim Allohning makhluqiga biror bir narsa desa, u uning yaratuvchisiga bir narsa degan bo'ladi. Shuning uchun insonni bilmadim cho'loqligidan, qo'li kaltaligidan, tilidagi bir yoki yuzidagi bir ko'rinishdan yoki insonni semizligidan yoki og'riqligidan boshqa bir narsalar nima qilganda inson ehtiyot bo'lishligi kerak. Alloh taolo Qur'onda aytadiki, "Vala yaghtab ba'dukum ba'da." Ey mu'minlar, bir-biringizni g'ibat qilmanglar deydi. "Ayuhibbu ahadukum ay ya'kula lahma akhihi maytan." Sizlardan birortangiz o'z birodarini go'shtini o'lik holatdagi go'shtini yeyishlikka yeyishni yoqtiradimi? Fakarihtumu, yo'q, sizlar buni yomon ko'rasizlar. Alloh taolo insonlarni o'sha g'ibatni qanchalik jirkanch ekanligini bildirishlik uchun, ya'ni xuddi o'laksani yeyish bilan barobar ko'rsatilgan. Juda ham bir insonlarni orasida me'yorlarni, o'lchovlarni buzilganligining sababi shuki, insonlar bugungi kunda juda go'shtlarga e'tibor qilishadi. Ya'ni haddan oshiq ba'zilari bir joyga borsa go'sht yemaydi, birovni uyiga kelsa taqvo qilishga harakat qiladi. Yoki falon qassobdan juda bunga e'tibor qilishib olishadi. Qo'yavering masalan cho'chqa go'shtini yoki bo'lmasa harom qilingan go'shtlarni yoki eshak go'shtini bismillah bilan so'yilganmi, taqvodor inson so'yganmi? Ya'ni shularga e'tibor juda qattiq qiladi, lekin mana shunchalik o'sha go'shtga e'tibor qilgan odam maalesef bir davrada o'tirganda o'z birodarini go'shini yeb qo'yganini nima qilmaydi? Bilmaydi. Ya'ni albatta inson go'shtlarga e'tibor berishligi, halolga, halqumiga e'tibor berishligi yaxshi narsa. Lekin shu bilan birgalikda qiyomat kuni kechirilmaydigan darajada, qiyomat kuni faqat savobini berib qutiladigan darajadagi gunohni, g'ibatni sezmaydi. G'ibatni g'ibat bo'lishligi uchun bir maxsus bir makon bo'lishi mumkin. Ba'zan masjidda ham g'ibat suhbatlari bo'lib qolishi mumkin. Joy tanlamaydi. Ya'ni illoki choyxonalarda g'ibat qilinadi demaydi. Lekin shuning bilan birgalikda choyxonadagi suhbatlarni ko'pida g'ibat bo'lishligi mumkin. Chunki g'ibatni sabablardan bittasi, ya'ni bunga ko'p to'xtalamiz hali, sabablardan bittasi insonlarni bo'sh bo'lishligi. Va Allohni zikri bo'lmaydigan, Alloh zikr qilinmaydigan majlislarda o'tirishlik. Ya'ni bir majlisda Allohni zikri bo'lsa yoki oxirat zikri bo'lsa, u majlisda g'ibatni gapirilishlik ehtimoli kam bo'ladi. Lekin faqat quruq olib qochadigan gap bo'lsa, masalan, ba'zi insonlar g'ibat deb tushungan vaqtda faqatgina o'zini birodarini yoki insonlarga tanish insonlarni g'ibat deb o'ylaydi. Siyosat nima siyosatga kirib ketishadi. Masalan, siyosatni gapirishadi. Yo bo'lmasa, sport to'g'risida gapirishadi. Yo bo'lmasa, bugungi kundagi o'sha hamma taniydigan san'at arboblarini gapirishadi. Artistlar bo'lsin. Ya'ni insonlarni, oddiy insonlarni nimada aylanadi? Suhbatlari mana shu narsalarda. Yo siyosatda, yo iqtisodda, yo san'atda, yo sportda ya'ni. Va u yerda qancha shaxslar nima qilinadi? Zikr qilinadi. Siyosat arboblari zikr qilinadi, san'at arboblari, bugungi iqtisodni holatiga sababchi bo'lganlar, hammasi to'g'risida ism bilan nima qilinadi, gapiriladi.
Ve bu bilen, o yerde oturup gepleşetkenlerini kupu, ne siyasetini özgertirişlikke, ne iktisatke bir arbir faydası tegişlikke, ne sportta özü çıkıp bir nesne kılalışlikke, ya ki ne bir sanatta bir nesne kılalışlikke, insanlarga bugün kundaki sanatını, ya ki... Tasir yok. Yani onu... Kulüden işte zeyn. Fakat bunu gepleşlik bilen, uzlarını kalplerdeki bir kimtikliğini tolduruş bilen avara insanlar. Bundan başka narsamaz. Ve şunu bilişlik gerek ki, kıyamet günü doğrusu, bunlar doğrusu elbette soralınadı. Bir gün Haccac var, tarihte Haccac zalim degen otken, meşhur şahs var. Tabiinlerden birinin huzurunda Haccac zikir kılındı. Haccac'ın kılgen yamallikleri, zulümleri. Şimdi o zat ettiler ki, Haccac'ını Allah Ta'ala kıyamet günü Allah o sorab oladı kıyan işlerden. Lekin sen onu gapirgan sarin, onu günahdan sen üstünge nime kılasan, yükle balasan. Ve bazen şunaki halet boladı ki, bir zalim insan kıyametke bargende poklanıp kaladı. Nimege? Çünkü onu arkasından kub insan gapirgan. Gapirgan. Hatta o kişi poklanıp kalışıge sebep bop kalın. Adeşmezsem Abdullah ibn Mubarak etken ekenler. Eğer bir kişinin gıybet kıladigen bulsam, ota anamni g'ibat qilardim. Chunki meni savoblarimga eng loyiq insonlar ota onam degan. Chunki siz qiynalib topgan amalingizni olib turib o'sha odamga qo'sh qo'llab berib yuborasiz. Nimani sababiga, nimani evaziga? Faqatgina qalbingizdagi yashirin bir shahvatni tatmin qilishingiz evaziga bu insonga qo'sh qo'llab olib borib nima qilasiz, berasiz. Choyxonada 3-4 ta odam o'tirib birovlarni haqqiga, birovni obro'siga tegadigan gaplar gapirmasa albatta muammosi yo'q. Lekin umuman bunday olganda choyxonani, choyxona nima deydi, institutini deymizmi, choyxonani men o'zim shaxsan nima qilmayman. Ya'ni to'g'ri joy deb bilmayman. Chunki albatta insonlar suhbat qilishlikka, bir-biri bilan gaplashishga ehtiyoji bor. Chunki agar insonlar bir-biri bilan ko'rishmasa, gaplashmasa axborot alishuvi bo'lmaydi, bir-biridan bir narsani o'rganmaydi. Zotan insoniyat dunyoga kelib bugun kundagi taraqqiyotga erishishining sababi insonlar bir-biri bilan ko'rishib, gaplashib, bir-biridan bir narsalar o'ylab, ikkita odammi, bir odam bitta kalla yaxshi, ikkita kalla undan yaxshi degandek qo'shilib bir narsa. Ya'ni muhimi foydali dunyosiga yoki oxiratga foydali gaplarni gapirishligi o'sha muhim. U choyxonada bo'ladimi yoki boshqa kofe ichadigan joyda bo'ladimi yo oshxonada bo'ladimi qayerda bo'lsa ham.